yo'qsa ko'zinglarni o'ngga deb bo'lib turgan narsalarni ko'ryapsizlar. Hamma mashinalar bir birini orqasidan yetib olib kelib urib yotibdi. Mana ham kelib to'xtadi hozir kadrlashlab do'stlar. Mana orqamda mana ko'rib turganingiz bu manta bo'lsa mana mana orqamda do'stlar BMW M5 KS turibdi. Corsa Sport do'stlar prosta yashil zavodskoy rang, zavodskoy zaltoy ranglarda do'stlar. Prosta asal mashina do'stlar, prosta asal mashina. Balonni qaytarilganini qaranglar do'stlar. Bugun bu mashinada Qora Asadning akasi amaki Asadni qidirib yo'lga chiqadi. O'ylaymanki Asad topiladi tez orada, chunki ishga yana bitta odam qo'shilgan. Asadning eng yaqin o'rtog'i, do'sti, yaqini, rodnoyi, qadrdoni Paskash degan bola Anvar Paskash. Tanisizlar do'stlar, Anvar Paskash. Bitta qismimizda chiqdi o'zi. Paskibek deyishadi erkalab, Paskibek. Oho, hozir do'stlar qaranglar, polni o'chirib qo'yamiz hamma narsani. Lekin yo'lga chiqamiz do'stlar. Bugun rulda emas do'stlar, lekin keyingi safar rulda ko'rmoqchi bo'lsangizlar, albatta videoga mintadan ortiq like qilamiz do'stlar va keyingi safar rulda bo'ladi bu o'yin. Rulda ko'rasizlar. Do'stlar, bizani maqsad mana mana shu yo'lni yana bir marta bosib o'tish do'stlar. Hech bo'lmasa mana mashinagacha bor kelish, oxirigacha kelish va o'sha yerda uje biz yangi funksiya qo'shilgan do'stlar, o'sha avariya bo'lishdan oldin kamera mana shunaqa o'zgaradi. Ha, do'stlar, o'sha o'chirib qo'yaman chota. Endi sal yaxshiroq bo'ladi desam, yo'q, unchalik yaxshi emas ekan. Klimatik crash mabda o'zingiz ham to'g'rilasangiz bo'ladi. Memdirdik. Davom etamiz yo'limizda do'stlar, hech narsa bo'lmadi. Hammasi tush edi. Bu hammasi tush edi. Bu shunchaki bir tush edi do'stlar. Oy! Hamma prosto shoshyapti do'stlar. Hozir dam hamma dachadan qaytayapti, kimdirlar dachaga ketyapti. A bu yerda bo'lsa amaki Asadni qidirib ketmoqda do'stlar. Birinchi suvga o'tamiz. Ozgina Hop. Bizga kerak emas bu narsa do'stlar. Bizga yon oynalar kerak bo'lmagan hech qachon. Yon eshik ham motor ham kerak emas bo'lgan bizga. Balon ham o'zi, mashina vashi kerak emas bizga. Prosto urib mashinani zarasini chiqarib tashlagan bo'lardi o'zi. Mashina qachon kerak bo'lgan bizga do'stlar, o'zi aytinglar. Da. Bo'pti. Qaytib borishimiz kerak bizga. Ham bizga butga borishimiz kerak. Nega imini BMW M5 KS do'stlar? Keyin nomeri ham ko'rasizlar, 70 38 3SSS do'stlar. Bu zakazniy nomer shaxsan amakini o'zi uchun. Vashelik yomon mashina ko'tarayapti, lekin bor bilmadim nima qilingan mashinaga. Shunaqa ko'tarayapti, lekin do'stlar ishoninglar. Prus ketib qolgan ko'rasizlar, prus. Yo'q joydan ketib qolibdi mashina. Yo'q joydan ketib qolibdi. Umuman hayda bo'lmayapti mashina, ishoninglar. Umuman hayda bo'lmayapti. Vashe ilojsiz mashina haydash. Voy be. Ham bilan vashe qayerga ketyapti, nima bo'yapti? Men hammasi bir-birini ko'tarib yasayapti, ko'tarib ketyapti, tushunmayapman bor. Nima xolayotgan tushunmayapman. Men mashina mana bunaqa bo'yapti, men tushunmayapman. Yurmayapti mashina, bormi mana? Balkim anaqani yoqishim kerak, mana bu rejimni yoqib qo'yishim kerak, regular degan. Ya mashina o'ynashini qaranglar, u ishi yurib bo'lmayapti bunda. Hop. Yaxshi do'stlar, yaxshi o'tdi. Mashinalar orasiga kirish yoqatda bari ham bor. Endi hayotda bu narsani takrorlamanglar do'stlar. Bu o'yinda qotgan narsalarni hech birini hayotda takrorlamanglar do'stlar, chunki hayotsizlik o'yin emas. Bu yerda mundoq pauza qilib qo'yib yoki bir nimalar qilib boshdan qaytara olmaysizlar. O'shaning uchun yo'llarda ehtiyot bo'linglar do'stlar. Remen taqishdan chiqmasa eng muhimi, airbag yoqishdan chiqmasa eng muhimi. Bizga kerak emas edi. Biz nimamiz tushib qoldi o'zimizga? Ha, bakovoylar. Bila, motor qizyapti. Motor qizyapti, yo'q. Motor qizyapti-da. Motor o'chdimi deyman-da? Ha, yo'q, o'chmadi. Turib qo'yish kerak uni. Do'stlar, nima bo'ylaysiz? Mana shu yerda odam tirik qolarmi-da mana mana shu urilishda qaranglar. Yo'q, vrodi jamnoqa katta, javobmanlik udar olmasdi-yu, agar remen taqilgan bo'lsa, airbag otgan bo'lsa. Ну. Так, нормальный машина еды lekin. Mashina polni krugom kuzov to'g'rilanadi. Faqat mana 10 tomon ko'rinishi bo'yicha eshiklar normalni turibdi, uni mana bitta qandir zazor bor, uni bes pokraska to'g'rilanadi, laboy almashtiriladi, old almashtiriladi, balonlar hammasi ram hammasi almashtiriladi, chunki mana bu vroje normalni turibdi, bu bilan mana bu orqa, короче, vroje 10 tomon mashina 10 tomoni sal normalniroq. Apponiga qaraganda. Ну, do'stlar, normal ishi bor lekin. Yaxshi akropovich emasmi mana bu? Yo, akropovich emas do'stlar. Lekin mana shu akropovichligini topish kerak bor. Von qiladigan. Onnasi nima? Ну, салон ҳам, лекин нормально ебти, лекин бор салон ҳам.
Dostu yaz kaldırıyla. Ben şimdi hoşlanan neçin bin dolarlı işi var dostu. Ben şu holdingi halette duruşu da. Portta balon değil. Hadi böyle oldu tamam. Polni motoru doğrulaş gerek benim için. Yo dostu reyanla rulde vaşi kıyım boladı maşinada kaydaş. Çünkü koru asılı. Vaşi var upraliyen yok maşin. Upraliyen yok var. Uzun hayatım ile yaşadı maşinada. Bu da ben mecburla bir... Ya mayo. Dostlar hazır hazır sözü de maşadan ucu dabdalaş gitti. Vay be. Dostlar bu tuşu da bu şınarsa bu anda bu kod ile korundu bu. Bu şunçaki yoğun arsaydı dostlar. Yetamız yeni yana basamız. Numerlerin iti legin dostlar. Kendisi var yasp. Uzi ile yokkan numer yasp aldır ile dostlar. Uzi ile yokkan numer iyi uzi ile yokkan maşinan yasp aldır ile. Kendisi var uşağını kendi kısımda çıkaramız dostlar. Hop hop hop. Hop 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 dostlar hop. Hop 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 bu da legin reyanla. Orga morga seni getirdi bari. Aslında yeter. Ha maşinada da aç. Ha maşinada da ne olardı? Aleyli. Mesela bize ben maşına urdik. Orkasta mı? Adi misal mi? Avariye. Avariye ne gibi oldu? Ben bu kızın maşına bir işinden güzellik oldu. Tohta payanı gibi oldu. Tez. Ha koruyla. Müce bana kep uruşu atma. Ben bu sekin tohta atma. Orkasta kep uradı gariyle. Kızın maşına kep uradı. Ve... Bak. Bak. Ha şunu... Avariye dişe. Dosta gariyle mi buldu? Ben bu turda kızıl maşında ben bu güzel iki atıyordu bu. Ben uzun yolda iki atıyordu. Namlalı iki atıyordu. Ben bu kızıl maşında turp koyan için. Ben aynalı bu tutmak istiyordum. Yani tez katken de torunuz işlemi yapken de ya onu yap açayım kere ya çapken. Ben oyladım ben maşının arasından otemen de bunu. Öyle yana hemen form hayırlıken dostlar. O yüzden maşından satıp yana devam et amacı yolumuzda. Endi maşından çapıdan bemol aynalı butsi bo'ladi bu yerda çünkü hiç qanaq maşını yok bize hiç qanaq to'siq yok mana mana bu yerda bemol abgon qilsanglar bo'ladi orqada dvayno splashno edi u yoqda abgon qilish mumkin emas edi mana maşını sal qoldim hali yaxshi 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 do'stlar ancha yaxshi upravlanya lekin ancha o'rganib qoldim lekin maşınaga mana bu yoqda faqat bize abgon qilib o'tsak bo'ladi maşinalarni yemaganini do'stlar lekin tor risk tor berish kerak. Aaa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 
Просто бу лаки доста, реально really lucky moment, you know? Really lucky moment доста. Мунақа омадли момент накан бўлади. Ой, бля! Қолди. Толиқ бўлиш ёса қолди доста. Заправкага битта кириб чиқиш кераклиган, заправка қилиб. Мен перегрев беряпман машина. Мотор ўчирайликда. Мотор ўчириб юрайлик. Машина ёмон қизиватди, лекин. Ishoninglar, Abdushi qizyapti mashina. Endi havo ham issib ketgan, bilasiz. Voy bil. Yo, nima bo'ldi yo'lda do'stlar? Hamma qayerga shoshyapti. Havo issib ketgan do'stlar. Vashi, to'g'ri tushunsa bo'ladi hammani. Zapravit mashinu. Benzin dizel topliyo. Bo'ldi. To'g'ri tushunsa bo'ladi do'stlar. Havo isigan, konditsionerlar ko'pladi, uchuv ko'pladi, yoqu. Mana quyosh ko'ryapsizlar, shundoq berib Bella. Bella. Quyosh ko'rasiz do'stlar. Buni miyaga beryapti do'stlar. Miyaga quyosh beryapti shunday man. Miyaga beryapti quyosh do'stlar, ham qaranglar. Men unaqa past o'tiribdi vaziyat o'zi. Op, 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 op. Это моё машина, это моё машина, это. Машина моё это. Оп. Оп, вот там хочется бурать, вот чапка урып, унга өтүп, кейин мында-мында. Оп, оп. Yerishki unga! Do'stlar, hayotda ham xuddi shunaqa narsa bo'ladi. O'taman deb o'ylaysizlar. I prosta amendi mandaji bor, pauza qilishga ulguraman chunki urilishdan oldin shu darajada bo'ldi, hozir pauza qilishga ulguraman qoldim. Bo'ldi, vaziyatlar bo'ldi, nasmert bo'ldi, ketadi jon, prosta nasmert ketadi bo'ldi. Vaziyatlar miyasi точно сотрясение oladi. Minimalni bu, ola. Alla! Он чи? Ну, я ро. Во, а грузовик анакасы. А балоны. Вой, рахмат, рахмат. Өлгән үсәге тепян кылып, бу безне просто дабит кылды, достар. Просто дабит кылды. Ну, унчалык катты унымады шикелле, но. Ну, мен дике мен машинага кирип калдым, достар. Реально тома,
Rüzevik egasi точно travma bilan oyoq точно singan, oyog'i singan, qattiq qo'llari точно singan. Rahmat, aka. Rahmat, bor bo'ling. Yaxshi ham shu yerdasiz, ikkushi. Yaxshi ham borsiz. Точно birmi bo'lgan do'stlar, bezetoy. Nikak. Vashe bor, moshna, mana moshnam qaraydi do'stlar, mana moshnam qaraydi. Mulov ketgan motor, motor, mana motor mayli, moshnaga qo'yiladi do'stlar, moshna qo'yiladi, moshna qoladi, vot tuzatib to'g'rilab yana yangi sotib o'tsa bo'ladi. No, ichidagi odam. Allohni ko'r. Карбон мам тебе. Сиди он точно не тюкен, да? Без этого никак. Без этого никак. А дуся, давай давай. Вроде кордила. Хама сено растен я шо оттам. Шо охр ге момент это шо нахуй. Дуся, а я оттам худу шо нахуй болады. Чан, чо рисковать хмеле, дуся. Хич хачан. Рулда отра ян. Хама яшлы кора, дуся. Муа, рулда ваше у нахуй. Лихач бомеле. Лихач катта буселе, болады. Не можешь там отстроить, нахуй. Yana orqa o'rniga tutyapti. Odam ekan. Mana xullas ketdi. Yo, realno, meni tutyapti mashina. Zarrafga qaytib kelyapmiz bu yana. Stop, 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 stop. Ha bo'ldi mana. Mashina titrayotgani noto'g'ri ketayotganimiz uchun titrayotganiga mashina normalni do'sa, hozir normalni bo'lib qoldi u. Tam tararararam. Shunda havoni to'g'rilab olaydi mana. Tamam. Yaxshi ekan. Ketdi mana shu havoda. Tam tararararara. Hozir o'zim mashinani tutib, chiroyli qilib qo'ydim. Prosta agar passajirski passajirda kimdir bo'lgan bo'lsa, prosta shunaqa shunaqa bo'lardi, lekin yov-yov bo'lmasdi lekin. Shunaqa shunaqa bo'lganida. Hop, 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 hop. Hop hop hop. Hop do'stlar. Realni bu mashinadan men bir maq boraman bora. 3 yilga yo 1 metr qoraman. Realni bu mashinada boshib yurib bo'lmaydi do'stlar. Prosta xuddi u yashini ko'rasam, shunaqa nestabilniy mashina bo'ladi. Mana hayotim bundan ko'ra stabilniyroq rostini aytsam bor. Turkiyada kurs lirani kursi stabilniyroq mashinani stabilnisiga qaraganda. Ashshara yomon. Shunaqa ham bo'ladimi? Ну почти ozgina qoldi yetib olishimizga. Hali yetib olganimizdan keyin уже o'tamiz. Bizni Asadni oxiriga borgan Italiya, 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 Italiya. Italiyadagi serpentinalarga boramiz. Normal, normal o'tdik. O'tmadik, mayli, o'tmadik. Ну, o'tsak bo'lardi. Voy, voy, voy. Boshqa yerga kelamiz bo'lsa, chiroyli qilib. Boshdan chiroyli qilib kelamiz do'stlar. Urmasdan urmasdan borish harakat qilamiz oxiriga. Bilasizlar, bu yoqqa borgandan keyin bizlar serpatin, merpatin degan narsalarni yuramiz uju, qanaqadir. Bilmadim, o'shaning uchun M5 bilmadim, to'g'ri keladimi bizga yoqqa to'g'ri kelmaydimi, no, harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Oldingi safar adashmasam, biz Matizda IRS6 Avant'da o'tdik. Bu safar biz qobilanagani shaxsiy o'zini M5 KS da, Corsa Sport'da deb ketyapmiz. Va Corsa Sport. Corsa Sport va Corsa Korsa Sport, Korsa Sport kaynar qoldi do'stlar. Mana shu yerda mashinani to'g'rilaymiz-da. Yo'limiz davom etamiz chunki bunaqa totalniy avariya do'stlar, odam to'shni o'ladi. Totalniy avariya. Do'stlar, o'shancha qaytarib o'taman. Hech qachon tezligini oshirmanglar do'stlar. Hech qachon tezligini oshirmanglar. Biz boramiz, biz boramiz. Kengi, kengi joyga o'tamiz do'stlar. Bizam o'taylik, bizam o'taylik, yo'g'iga bizam o'taylik. Voy, bu avariya bo'lganmi deyman. Ko'z ketamiz ochdi. Do'stlar, mana keldik. Bu yerda qor. Mayli, biz uje tog'li joyga chiqdik-da, chunki ham chimyon, chimyon, chimyonga ham chorvoyga chiqmadik-ku.
yonda bo'ladi-da qor. Bo'lsa davom etamiz, yo'limizdan davom etamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda hammasi unaqa yarim tuyurim tuyurlar, o'shaning uchun har doimda yon tomonda aylanib o'tamiz ularni mashinalarni. Endi bilmadim, bu yerda shovdiniga qanaqa bo'ladi do'stlar, lekin mana shu joyga biz keyin safar rulda o'tamiz. Rulda o'tamiz mana shu joyga, mana mashina mashinada. Hop. Bilasan, mana shu har doim bizni tiqilardi, bilasan, mana mana shu har doim tiqilardi matizni. Bu o'ylaymanki, mana bitta voy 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 voy. Narsa qilmaydi degan umiddaman. Mana shunda havo to'g'rilaylik. Havo to'g'rilaylik. Mashina normal. Sekin. Hamdan bemalol aylanamiz. Do'stlar, hayotda ham xuddi mana shunaqa joylar bor do'stlar. Hayotda ham xuddi shunaqa joylar bor, mana shunaqa mashinalar yuradi. Lekin u yoqda aslida kichkina mashinachalar, no, biz endi bizga mumkin o'naq qotaman. Masalan, katta mashinalarda yuramiz bemalol. Endi nimadan kelib chiqib qotdi deyman desa, bu yo'l uchun, voy bala. Bu yo'l uchun mashina qotdi. Mana ke qotdi men yurgan mashina. Sekin o'tsak bo'ladimi? Do'stlar, mashina qo'yamiz do'stlar, bo'ldi. O'yinni mashina qo'yamiz do'stlar, o'yinni mashina. Ha! Asar qoslar, mashina qo'ynasak o'yinni. Yo, yaxshi do'stlar, qaraylar. O'rtada o'tish o'rganamiz do'stlar, mashina qasi nima deysizlar? Shunaqa yo'lda ham 60 bosadimi? Bu ham duqaganda, lekin bor. Ham bor ekan-da, deydi. Matak maksimal chiqsa bo'ladi olmayapti. Maksimal chiqib ursak bo'ladi. Ko'ramiz endi uramiz deb aytaman. Ay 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 ay. Nu da, do'z urdi mayda. Nima bitta shamda hozir? Biz alo otelgacha borishimiz kerak. Voy, o'zi keyin qism bor, o'sha otelgacha borgandan keyin boshlash kerak der ekan. Lan netoman. Matur tushib qoldi ana mashinadan. Bu memdir do'stlar, memdir. Bu mashinadan tushamiz endi. Mashinadan sanchib qo'ydik mana shu yerga. Mashinadan sanchib qo'ydik. Alla. Ha, sal to'g'rilashib olaylik. Unda. Men dedik do'stlar, men ham dedik, mashinamiz vaqti tushib qoldi. O'zimiz esa mana bittamiz do'stlar. Bo'lmasa hamma xayr, sog'salomat bo'linglar, keyingi qismlarda ko'rishguncha. Keyingi qism kutinglar do'stlar, keyingi qism bundan ham qiziq, bundan ham zo'r bo'ladi do'stlar. Rulda bo'ladi keyingi qism, rulda prosta shashkavat qilamiz do'stlar. Rulda bo'lmasa hamma xayr, sog'salomat bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar. Rul uchun mingtadan ko'p like qilasiz.